G'azal kentda jetaur suv taqsimlash inshootiga ag'darilib ketdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan suv taqsimlash inshootiga tushib ketgan avtomobil olib chiqildi. Bu haqida vazirlik axborot xizmati xabar berdi. Kecha 4 sentyabr kuni soat 16:00 Toshkent viloyati Bostonliq tumani G'azalkent Chirchiq yo'lida harakatlanib ketayotgan jetaur haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, Oqtosh ko'prigidan G'azalkent suv taqsimlash inshootiga tushib ketganligi haqida xabar kelib tushgan. Shunga ko'ra, zudlik bilan aytilgan manzilga Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari yetib borib, maxsus texnika va asbob-anjomlar yordamida avtomobilni suv taqsimlash inshootidan olib chiqdi. Avtomobilda yo'lovchilar bo'lmagan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmatiga ko'ra, mashina suvga tushganida haydovchi chiqib ketishga ulgurgan va tan jarohati olmagan. Ва, чё кёт, ты?